Qachon o'tmasavar, natoriy gapirib qo'ymadim. Agar natoriy gapirib qo'ymasa uzr. Chiqadigan joy aynasiz. 75 qiladi. Narxi 40 ming. 40 ming. Salonda nech pul narxi? Salonda yo'q, aka, o'zimiz zakaz qildirib olib kelib minganmiz. 40. Yo'q, 78 ming narxi. 78. 50 ming. 12 ming 230 km yurgan. Jilla probegi kraskasi 251 ming yurgan. Bitta eshigi kraska. Rasxod yuziga qancha ekan? 15. 15 desa. Boshlanishi. Eng fulli 3.5 ning eng fulli. Jilla 21. Kraskasi orqa krilida ozgina chiqotgani darvozaga tepib ketgan. Klimat kontrol. Faqat lyuk panoramnimi? Panoramni emas, dvoynoy bo'ladi. 30500 ketami? Nimaga qaytib keldi? Salom aytdi. 67 57 de. 57000 do'stlar. Oxirgi set. Buni yo'q. Hamma navoratlar bor, faqat yaxshi ega kerak bo'ldi. Kraska qanaqa mashinada? Kim biladi modelni? Ha? Jigarlarim mehmonxona 100 kishini o'z bag'riga oladi. Eng arzon xonamiz 75 mingdan. Bu joyimiz 75 ming, bu joyimiz 75 ming. Agar ikkita jo'ra bo'lib kelsalaring, 75 mingdan to'laysizlar. Agar mabodo bir kishi bo'lib keladigan bo'lsa, mana bu joyimiz 80 ming so'm bo'ladi. E bu joyga yana boshqa bir begona olinadi 80 ming so'mga. Do'stlar, 75 ming 80 mingda dushxonasi opshi bo'ladi, mana shu ko'rinishga ega. Ko'rsizlar, uyutni juda ham chiroyli. Oilali bo'lganlar uchun mana shu xonani oilali narxi sizlar uchun 350 mingdan va dushxonasi. Endi esa nikohi borlar uchun mana bu xonamiz faqat nikohi borlar uchun. Sizlar uchun 280 mingdan ichida dush, hamma narsasi komplekt. Xonalar ham bor, havo aylanadi. Ko'rib turganingiz kishi boshiga 100 minglik xona. Dush, tualet, hamma yog'i ichida bo'ladi. O'ng tomonda 1 km Sergeli mashin bozori. Chap tomonda esa, bu tomonda esa kiyim-kechak Optim Abu Saxiy. Bizning joyimiz eng zo'r joyda joylashgan. Qarang, Oqtepa lavash, yonida Karzinka ham bor. Jigarlarim, Xurshid Abzor o'zim sherda xudo xolasi xizmatda bo'laman. Albatta, sizlarni mehmonxonamizga kutib qolamiz. Toshkent bo'yicha javob berishim mumkin, bunaqa narxda mehmonxona topa olmaysizlar. Ko'rishuncha do'stlar. Assalomu alaykum, hurmatli podpishchilar, bormisizlar, omonmisizlar? Bugungi mavzumiz har doimgidek shu Sergeli boshim bozorida nima gap Xurshid Abzor deganlarga shu akalarim uchun, do'st birodarlarim uchun, qarindosh urug'lar, do'st birodarlar meni poddishkada qilayotgan akalarim uchun zo'r video chiqarib beraman. Harakat qilaman. Chiroylikkina qilib, qisqacha ma'lumot, yilli probegi kraskasiga aytib o'tsa nima deysizlar, do'stlar? Bo'lmasa bittadan layk, podpiska, xullas, anu chiroy uzoq qoldiringlar. Motivatsiya uchun layklar bosinglar, gumburlatib, biz esa sizlarning xizmatlaringdamiz. Havo yaxshi, qish kelmoqda, ukam gelikda artayapti, charchamasdan. Boy aka, assalomu alaykum. O'tgan safar natoriy gapirib qo'ymadim aka, agar natoriy gapirib qo'ymasa uzr. Hamma zo'rmi? Charchamayapsizmi? Yaxshi. Nima deyapti gelik boy? Nima deydi? So'rashyaptimi? So'rashyapti. Nechi pulga? Sen topa olmayapti. Sal kelishib beraversangiz kelib ketardi. Endi nasib keldi. Nasib. Nechi pul qo'yamiz? Chiqadigan joy aynasiz. 75 qilaman. Do'stlar, o'tgan safar yerlik chiqarib o'tdim, ko'ryapsizlar. Bir qisqacha o'zingiz ma'lumotni berib tashlang aka, qisqacha, qisqacha. Yilli probegi kraskasi. Endi navoratiga qancha pul tiqilgan endi, xullas, i так далее. Yo, o'zi bu mashinaga olib qarasangiz, o'zi 80 mingdan shu o'zi rasxod bo'lganda o'zi. Rasxod normalni bo'lgan, yaxshi. Normal, rasxod normal. 2018 salon, 22 restali, 505 motor. 505 motor. O'zi lekin 2004. 2004. Gelenwagen. Gelenwagen. 22 diska balonli turibdi. Diskasini o'zi ham normal pul bo'lsa kerak-a? Normal pul turadi. Buni faralari ham. Faralari restali qilishga ham normal pul ketgan. Qanchalik qilib 20 ming sarflaganmi? Mashinagami? Yoki undan ko'p rasxod qilgan. Toshkentda qilganmi shuni yo? Ha, Toshkentda, Toshkentda bo'lgan, Chorsuda. Chorsuda? Lekin zo'r qilib qo'yib bormi? Mana ko'rganlar xuddi buni 23-22 deb o'ylaydi-da. Ha. Nechi pul beraveramiz? Shu yerda meni ana Amerikada yurgan patichlarim bor-da. Ha. Amerikani soqqani qip-qip gelik olaman deyotganlar ham bor. Menga specialni aytuvdi. Geliklardan bo'lsa chiqaring. Kesin puli bilan kelsang gaplashamiz.
Korsun mu şuna korsun? Yeni var mı? Paska... Zor mu olsun? Ya etme hoşuma. 65 kem bana var ki bu. Yalgan olmasın ben siz getirme. 3 ay çabuk kaldı. 65 milyon vakti kendi verime gelmem. 70 milyon biz satamam diyeyim ben de. 65'te pasta bir orası. Ya 65'ten saçın az günü günü ütü verir günce oyun vardı. Kesin mali kursun yapleşemiz. Siz ha? Üstü de yapleşemiz. Rasot hem deken yakşıydı ha? Normaliydi ha? 120 metre rasot var. 18'te. Lekin zor maş. Hakkı... Ano. Sop gelesem ki? Katta bollardı. Nedelerdi maşın? Malaka, o'z telefonimizni qoldirib qo'yamiz. Bo'ldi, bo'ldi. 2004, xullas, restayling qilingan varianti 90lik 012 88088 raqamli. Ya'ni unga ham deydigan ham yozib o'ring, o'rtog'imga. Men endi mana degan mabodo qozog'iga chiqib ketib qolsam, 99 850 88 88. Yo'q, xullas, qizmizmi? Fayzullosmi? Fayzullokaga bo'lmasa, kerasiz. Çerçeve mi? Çerçeve mi? Ho, bir yerde BYD, BYD, BYD. Kanaka hangi modeliydi bana şu? Seal. Seal'ıydı. Kimden ne gerek? Salonu. Kısaca bana diyoruz. Seguradın mı ki? Yeli, Pradege, Kraskası, Narkı. Kim 22 mi? 23 ortası bu. 22'nin ahırı. 550'de yürüyordu. 550'de numası, akümülatörü? Yok. Yürüş masofası 550'de kilometre. Kilometre yürü bir adı. Bitti zapravka. Bitti zapravka. Çiste elektrikar. Çiste elektrikar. 8 saatte üyde zaretke oladı. 1 saatte köçede zaretke oladı. Ooo. 50 bin üyde zaretke oladı. Köçede 150 bin oladı. Zaretke ise? Pulun narkı. Ne bula kımmat? Buleydigen narkı 40 bin. 40 bin? Salonda neç bulun narkı? Salonda yok, aka. Uzun zakas kıldırıp op gibi minyamız. 43 minge rastamoşka kılıngan. Yani broni plyonka kılıngan. Turtta balon 45 minge çüşken uzunuzga. Şimdi hazır salonda, bana biz patışlam salonda bor ki deydi. Çin'den motoslarda bor da bundan. Bitti de bana, ona da bor. Narkı neç bulundu ya bunda? Afisyon, narkı neç bulundu? Çin'de de dostlar bilgenler narkların komentarı yazı var ya neç bulundu salonda. Hop, 40 min kıveraz. Aka, yaxshi mashina ekan, to'g'risini aytgan aka. Zo'r mashina. Mashina zo'r. Mashina zo'r. O'zimiz hayda beribmiz-ku. Mazza qilib haydayapti. Bunda qaragan funksiyalar bor endi. To'g'risini aytsam, juda ko'p funksiyasi bor, hammasini bilmaymiz-da. To'g'risi. Lekin rosa uchardi mashinasi, bu adrenalin. Sekundiga adashmasa 6-7 sekundda chiqadi yuziga. Yo'q, 3-8 da chiqadi. 3-8 dan birga. Xanam bu ham. Yomon tez mashina bu. Drift chista. Qancha beraverasiz aka? Borishini aytsangiz, balki pasportlarim telefon bog'lanar. O'zi 45 mingga tushgan 40 ga berib yuboramiz buni. Bo'ladi degani. Telefon nomingizni qoldirsangiz 99 lik. 007 40 44. 40 44. Hali do'stlar telefon qilaverasizlar. Hammaga omad. Taxo hali ham turibdi mana. Shu Taxo hali ham turibdi. Taxoni berib yuboramiz. Sashakani oldiga keldik. Sashaka. Assalomu alaykum. Как здоровье? Ничего. А ты это рекламировал же, можешь. Надо продать. Продает. Надо чуть-чуть подешевле будет, тогда? Нет, 78 у нас же. 78. Yeah. Хорошая машина. Я соглашусь с вами. Хорошая машина. Ну, дороговато. Нет, клиенты есть, просто варианты разные предлагают. Ну, разные варианты, да? Да, да, там новостройки, потом это. 75 есть клиент. Мы 75 не хотим продать. 78. Или 7-7 хотя бы. А был так, я беру разы с врача ровно какие-то урады. Шкомат, сал-саламатлик. Хоп, бёда, иномарка. Амака? Санта-Фе, да, Санта-Фе? Нахрен чиролик берсет, бар бу сафар? Чиролик берин нахрена? Да, машина уши. Уши нахрен, неч был дейдес? 50 мин. 50 мин. 12 мин. 233 kilometre yürüyen, ama kanaka var neçin pozisyası? Santa Fe full. En ahırgısı, 3 yarım litrelik miydi? 2 yarım. 2 yarım. 3 yarım bu muydu en ahırgısı? Yok, full ligi parkı yok, motor da parkı var. 2 yarım, 3 yarım. Bu 2 yarım. Ama neresi bor? Bor, senin ahırı neç parkı veririz? Bunu böyle de gönlük 48. 48 bin ya. Yani numarası kaldırıp koyalım olmaz ha? Ötken sabırın 48 yüzü, ötken sabır 48 ha?
Variant ketadimi? Ko'pchilik naqdga yo'q-da pul. Variantga oladigan bo'lsa. Variant yo'q do'stlar. 48 mingga so'rayverasizlar. 2022 Santa Fe 97705-7220 raqamli telefon qilasizlar. Hop. O'tgan safar bu BMW'ni chiqarib o'tdim adashmasam. Gibrid. Gibrid mekan? Gibrid mekan? Bu yerda gibrid edi. Range Rover bor ekan. Range Rover. Bu yerda BMW X6 bor ekan. Range Rover nech pul ekan akalar? Assalomu alaykum. Range Rover narxi nech pul ekan? 23 dollarmiz. Na sizdanmi? Yili probeg krasasi qanday qisqacha? Probeg 350 ming. Aha. Yili 2006. Moshni topdiz. Krasotlar qanday? Butun. Faqat minadi o'sirtirib. 17.6 rasot ko'rsatdi. 17.6. Juda yaxshi zo'r mashina Range Rover. Bu ishga zo'r yildan beri qaydimi? 2015dan beri qaydimi? Motori nech 5 litr, 4 litr. Shahar 11dan yo'g'i. Bundaqada. 5. Buradan chiqargan joyi nech pul? Endi chet yuragidan qiziqib. Endi kelsak gaplashamizmi? Bu narsa deyshab qiyin bo'ldi. 97'lik 133-0004. Dostlar, sizlarga detan tushuntirayotgan, detan tushuntirib, har birtasiga kamida 10 minutdan vaqt ketadi. Sizlar vaqtingizni o'g'irlamaylik. Telefon qilib ko'rasizlar. X6 kimdan ekan aka? Sizdanmi? Assalomu alaykum. O'tkazar chiqaruvdimi, chiqarmadimi aka? Yo'q, yo'q. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Qisqacha ma'lumot beray. Yili probegi, kraskasi 2010-151000 yurgan. Bitta eshigi kraska. Bitta eshigida kraskasi. 5 litrli motor. Aha. Rasxoti yo'q. Saka diskalar o'xo, o'xshatam. Ha, 20lik. 20lik. Rasxotlari 20ga 20 ta. Bunga propan unisi bo'lib bo'lsa kerak, ha? Yo, qo'ymagan yaxshi. Nimaga? Benzin de yaxshi uradi. Benzin de yaxshi, ha? Propanda qiyinroq. Ha. Hamma funksiya bor bunda, lyuk panoramali bormi? Lyuk bor. Lyuk bor, ha? Panorama lyuk. Yüzüge neçe çıkardı, haydi görgün bu sözü? Yok, tez yürüp görmedim. Ya, radar var. Ha, radar. Ha, ya da dostlar, radar. 60'dan öttün, bu piştin de yani. Kaçın şimdi borcunu kıveriz? Borcu 32 kıverim. 32? Ha, takal gene şu. Ha, 32 borcu. Ha, mali, rakamımız kaldı koysak? 93-442-0090. 0090, dostlar, telefon kuruyorsunuz, 60. Ancan'da maşinesi. Ancan, Ancanlıklar. Alengalik salom. Mana, Anjanda hayib yurasizmi Toshkentdan? Anjanda. Anjanda. Tanisa kerak ko'pchilik, ha? Ha. Mayli, ishga omad, sog' salomat bo'ling, charchamang. Xo'p. Kelinglar do'stlar. Bu yerda Prado bor ekan. Prado. Nech pul ekan Prado? Ye, uka, bu safar ham Prado olib chiqibsan? İşle yakışı mı? Yakışı. Kaç zaman alıp görelim? Yok, bu çeyse 73 bin sonra almış. 2019'ıncı yıl. Doğru. Aha. En birinci pozisyası. En birinci pozisyası. Doğru. Neşte alık bu? Ne neşte alık? Model? Ha, 200'ka. 200'lik ya? 200'lik. 200'lik Prado, kara renkde. Kraska alaka ne? Top tozu. Kraska top tozu. Koca salon. Orkada da bana monitörler var. Rasxot 100'ye kaç şey ekan? 15. 15 litre. Motor neçe dediniz? 4 litreli. 4 litrelik. Kuşlisi de bu, ha? Hmm. Kuşlisi mas, ne var o? İn pasa. Onun kuşlisi 507 boladı. Ha, 507 boladı. Bu şuna birinci paysası bol yaptı mı? Ha. Lükü var ekan. Abduf, Abagref, Kliment. Var mı? Var. Bul. 109 mi halal probeyi? Ne, halal. Kaç endi bo'lish mashinam? Bo'lsa aka 69 ming. 69 ming, 69 mingni beramiz. Bu hammasi Dubaydan kelsa kerak-a? Na. Ha. Ana nima bo'ldi o'tgan safar Hyundai'da ketdimi? Yo'q. Ha? Bittasi, ikkitasi ketdi. Ha. Hozir o'rniga Santa Fe Sorento. Santa Fe Sorento. Qanday ma'lumotni bildirsangchi, yilli probeg kraska bizga lishni. 2021 yil, 56 ming yurgan, top toza idealni mashina. Polniy broni plyonka, polniy shumka bo'lgan i dugalari bo'lgan. Sevgining boshlanishi. Eng fuli uchlarimni eng fuli. Ko'ringlar aka. Nech pul bo'lishi? Bo'lishi 44 mingga beramiz aka. 3.5 litrlik, ha? 3.5 eng fuli.
Kraska 100% toza. 100% toza. Xohlagan ustingizga borib tekshiring. Tonirovkalari ham 25-yilgacha. Mana. Qora salon, ha, skromniy takoy. Elektropaket, do'stlar, ular hamma funksiya bor. Hamma funksiya bor. Kraska chiqib qolmaydi hech qayerda. Top toza, aka. Xohlagan ustingizga borib. Bo'lsin, hech bo'l. Ha? Bo'lsin narxi. Xo'p, bo'lsa 44 ming. 44 ming. 44 ming. Mahsulotlar kela kelyapti klientlarga. Xitoylar baribir Prado'ni yaxshi ko'radi. O'zining mashinalari nimaydi uncha-uncha. Bucha? Bu bizdan emas. Mana Traverse bor bizda. Traverse. Yili probeg krasasi qanaqa? Xo'p, yili 21. Kraskasi orqa krilida ozgina chiqayotgani darvozaga tegib ketgan. Aha. 45 ming bunga so'raymiz. Rasod qanaqa? 10 litr, 15 litr. 10 litr, 15 litr. Rasta 10 litr, shaharda 15 litr. Bu nechta pozitsiyasi bo'ladi? LT bo'ladi, LT i premier bo'ladi. LT premier. Do'stlar, aytib o'taman, yana qisqacha detalni emas, kichkina yili probeg kraskasi shu. Podnoshkalari ham bor ekan. Bo'lish narxi necha? Ha? Bo'lsa. Bo'lsa, aka. 40 mingga berib yoramiz. 40 ming ichida qani traversiyani bir ko'raylik. Ancha bo'lib ko'rib, o'z traversiyani hech obzor qilmagandim. Xo'p, koja salon do'stlar. Elektropaket. Bunda Klimt, da, dozonli Klimt kontrol. Faqat lyuk panoramnimi? Ko panoramni emas, dvoynoy bo'ladi. Ha, dvoynoy lyuk. Mana. Nima deysizlar? Start, stop, cruise control. Nechta o'rindiq bu? 7 ta? Da, 7 ta. 7 ta o'rindiq. Yaxshi mashina, pishiq. Necha pulga chiqadi bo'sh bo'lish narxi? 40 ming, aka. 40 ming. Bo'ldimi shularmi? Shular. Telefon nomerini qoldirib qo'yasiz bo'lmasa? 90lik 970 11 01. Mashina akangnikimi? Ha? Amakangniki? Ha, adamniki. Ha, o'zingda adamniki. Sen ham budish mashinada shug'lanasan, ha? Gapim, ish qomat. Kim? Arzon-arzon qilib yuringiz, yaxshi. Baraka topiladi. Duo. Oltin omo duo deydi, duoni ko'proq ovozing ishingiz tushaveradi. Bu mani gap emas, paylashuvlar gap. Ish qomat. Baraka, sog' bo'ling. Charchamang. Xuras. Davom etamiz do'stlar. BYD. Ha, so'ng plus narxi necha bo'lgan? 2000 0 probek. 0 probekli. Assalomu alaykum. Amaka, narxi necha bo'lyapsiz? 32. Bo'lish narxi. Oxir chiqadigan narx necha bo'l? 5000 qilib. 30500 ga ketadimi? Ketadi. Do'stlar, 30500 ga o'tkazib, men patishdan so'ragandi. 31500 ga BYD Song Plus. Nechtaligi bu? Birinchi payz. Ha, birinchi payz. Lyuk panoramali, hamma yog'i bor. Bo'ldi. Bo'ldi, full do'stlar. Nomerni qoldirib qo'yamizmi? Telefon nomeringiz 90lik 930 75 70 raqamli telefon qilasiz. Charchamang aka. Yo'q. Zikr kelibdimi yana? Prado. Yana zikr kelibdi. O'tgan safar chiqardim mana zikrni. Ha? Так, Zikr 001 2022 probek 12000. O'tgan safar mana shu rangmidi? Okay, o'tgan safar shu rangni chiqaruvdingmi? Siz gapingiz qaytib keldi. Nimaga qaytib keldi? Assalomu alaykum. Pulni beraman, assalomu alaykum. Ha, pulini bera olmadim. Oxirigacha beraman. Charchamayapsizmi? Yaxshi, qalaysiz aka o'zingiz? Ha, yaxshi, rahmat. Haydab yurdimi keyin? 3 kun haydadi, keyin pulni qilib. Bu, misol uchun shu kimdir olib 3 kun haydaganiga qancha keyin minus bo'ladi ulardan? Endi hozir 40 mingini bergan edi. Mashina sotiladi, vaziyat bo'ladi. Qolganini necha olamiz deb? Yo'q, masalan, men oldim, 40 ming berdim. Keyin olmadim, qaytarib berdim. Siz 40 ming qaytarib berasizmi? Yo'q, 35 ming qaytarib beraman. Agar ko'nmasangiz, unda mashinani olib chiqib bozorga qo'yamiz, baraka bo'lgandan keyin. Pulingiz qaytadi. O'g'odim 5 ming deb qo'ydimmi? Yo'q, hali emadi. Turibdi, nomiga o'tib bo'lgan ham o'sha mashina. Ha, nomiga o'tib bo'lgan. Turibdi mashina. Ha. Oo, necha pul beramiz endi oxiri? Oxiri 67 57 da. 57 ming do'stlar. Oxirgisi.
Bunu yok. İşte yok funksiyon özü yok ama funksiyon var. 6. pozisyon. 6. pozisyon. Dostlar şimdi bunlar ya. Kullas 360 çizler mi? Palasa, dirijat, pilot, milot. Kullas. Hemen yok var. Kaçak veririz? Akırı nakit olsa 50 etti. Alasın? 50 etti. Yaşap şuraya varayın. Nömrüsü kaldırıp koyalım. 93'lük. 596-87-87. Telefon kuruluşlar. Yani bu? Kia Sportage. Sportage. Şunu yakışan reklamı vermeyelim. Ha? Şunu yakışan reklamı vermeyelim. Bırak son pul verin de. Ama tekin tamamen oluyor orada. Soda yok mu soda? Soda. Okey. Kolumuz yengel. Bula ha? Kana kıskaça manumatlarını belirtmesen çözeceğiz. Kia Sportage. X-Line Premium pozisyası. Abduf Abagref koca salon. Panorama Luk. 360 gradus kamera. Parktronik, Avtohold. Hemen navorotlu var. Fakat yaxş ege kere buldu. Kraska top tozu. Keramiki polirovka bugün. Oldorku tortadı mı? Orka oldu tortadı. Top tora ki. Ne iş bulu ahırı buldu? Ahırı bulu şu bunu 38 yarım bosu ver oramızı. Niye mi bakırır ki ne oldu? Dostlar, ne madisler? Variant var mı? Çizbank oramız. Çizbank. Uzunuzda variant iyi öyle. Kia Sportage. Mayla ki, işkomat. Çınırına koyursanız, kete uğrayın maşında. İnşallah çerçeveyle size gelen işçilik var. 360 mı buradayken? 360 mı buradayken? Tamam ya buradayken. Gel. Çerçeveyle ki. Kanalda olmadı. Çerçeveyle. Çizgomu. Hop. Ama kanaka maşında. Kim biladı modelini? Ha? Kim biladı modelini? Bir kanı. Çıkar öylekçe. Selamun aleyküm. Okey, kıskaça marmat verirse buladı mı? Cadillac emblemasi mı? Bu Geely Atlas maşina. Aha, kısaca mikrofonu malumat versek. Assalamu alaikum, hürmetli tomoshabinlar. Bu maşinamız Geely Atlas modeli. 5 o'rindiqli, 1.5 turbina, benzin. Hop. Polni full komplektatsiyasi, 360 kamera, panoramli tom, lyuk, xo'sh. Bunda kuzov ranglari boshqa rangdagisi ham mavjud, kuzov ranglari boshqa rangliklari mavjud. Hop, monitor to'liq hamma boshqaruv monitorda. Xo'sh. Buni diskalari 19. Yana nima deyishimiz mumkin? Ko'rinishiga nima deysiz, do'stlar? Ko'rinishi. Ko'rinishiga o'zingizlar baho bering. Bu batare elektrokarmi? Yo'q, bu benzin. Ha, benzin. Bu benzin. Xitoyda benzin chiqaryapti-da? Şunaqa. Jelly. Jelly. Bunun elektrokar varianti ham bormidi? Şu firmanın elektrokar maşinaları ham bor. Orqa bagajnik. Bu. Rasxot 100 ga qancha dediz? 7.5 ta. 7.5, 1.5 litrlik. Şunaqa. 1.5 litrlik va 1.5 turbina. Ha, 1.5 turbina. Nima deysizlar do'stlar? Narxi necha pul ekan? Orqa stoplari to'liq yonadi. 34500 xudo xolisi kami bor qiziquvchilar uchun. 34500 ekan. O. Ko'rinishi chiroyli ekan-a. Ko'rinishi. Qora ranglari ham bormi? Bor. Oldi faralari to'liq yonadi. Mana shu ko'rinishda yonadi. Ichida svetodiodlari eshigi ochilganda o'zi avtomatik yonadi. Palasa udirjeniya bor. Bor. Pilotchi? Pilot yo'q. Pilot yo'q. 360 bor. 360 kamera bor. Ana bo'lmasa. Bo'lish narxi necha pul? Bo'lish narxini kelishdi, kelishtirib beraman. Nomingizni qoldirib qo'ying, qiziqqanlar bo'lsa. Telefon raqamlarimiz 97lik 310 1002, 91lik 962 1001. Bu o'zlaringiz salondakimi bu? Bizda birinchi qo'l shot spravka
5 probek mashinalar. Qaysi salon bu? Dream Drive. Dream Drive tiki. Shunaq. Mayli, charchamang. Salomat bo'ling, tanishganimda xursandman. Shunaqa gaplar do'stlar. Kundan-kunga har xil avtomashina chiqib ketyapti, lekin buni vaqt ko'rsatib, qanaqangi mashin, qancha yurib beradi, sifati qanday deganlar. Уже видно bo'ladi, do'stlar, 4-5 yilda уже elektrokarlar, jetavor, mana shu elektrokarlar hammasi видно bo'ladi. Qanday уже nima deydi? Mashinadan kirganda chap tarafga. Odamlar bilib qoladi, qaysi mashina sifatli, qaysi mashina sifatsiz. Ko'proq qaysi birini shahar hududi, shaharga olsa bo'ladi, qaysi birini viloyatlarga olsa bo'ladi. Xullas, qaram shunday gaplarda. Charchadik-a? Bu 4-chi videomiz, do'stlar. Har bitta videomizni olganimizda 1 soatdan vaqt ketdi, 4 soat jag'im tinmadi. Chiroyli uzoq qoldirib qo'ydingizmi? Bratan, respekt. Podeshka bo'layotganlaringiz uchun rahmat aytib qolaman. Men esa qani ko'raylik nima yangiliklar. Yangilik bo'lsa chiqaramiz. Ha, bu yoqda hammasi eskilik. Shunday gaplar. Do'stlar, hammaga omad, yaxshini ko'rishguncha sog'omon bo'linglar. Sizlar bilan ko'rishgandan juda ham xursandman. Vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Xato kamchilik bo'lsa, hammadan xato kamchilik bo'ladi. Ushmanglar, so'kmanglar. Biz esa keyingi yakshanbida Sergeli Moshimovda ko'rishguncha sog' bo'linglar.